hamda yuqori kayfiyatda o'tkazish, aholi xavfsizligini ta'minlash borasida mas'ullar tomonidan barcha chora-tadbirlar amalga oshirilgan. Sizlar bizga yaqin insonlarsizlar. Bayram bilan tabriklaymiz. Kasal bo'lmasin, shu yerga hech kim kasal bo'lib kelmasin o'yin. Hurmatli vahodoshlar, aziz harakat ishtirokchilari, biz kunutun sizning xavfsizligingiz uchun xizmatga shaymiz. Sizlarni kirib kelayotgan yangi yil bayrami bilan tabriklab, oila a'zolaringizga yangi 2023-yilda tinchlik, xotirjamlik, fayz va barokat barcha niyatlaringizni ijobat bo'lishini, yo'llaringizda hech qachon ko'ngilsiz holatlar sodir bo'lmasligini chin yurakdan tilab qolamiz. Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi xizmati shaxsiy tarkibi nomidan chin yurakdan tabriklaymiz. Yangi yil!